Assalomu alaykum hammaga, charchaganlar, tuzimizlar. Shu bitta murojaat bilan chiqmoqchi edim. Mana ko'pchilik televizorimiz Android-ku. YouTube kirganimizda YouTube'dan tashqari mana bunaqa yonidan Netflix va bir narsalar chiqib keladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, agar mana shu narsa senzura. Bu narsani albatta jamiyatni buzish uchun, yoshlarda ablaq tashlash uchun ataylab kiritilgan narsa. Bo'lmasa bu necha oydan, necha yildan beri chiqib turadi. Shuning uchun buni yo'qotish uchun qizlarimiz, ukalarimiz, bolajonlar kiradi-yu, misol uchun deylik-a, xayol buzilmasi uchun. Qarang, endi kimdir bilar, kimdir nima bilaman-ku der. Balkim bilmaydiganlar bordir. Mana misol uchun o'sha mana Netflix chap tarafini bossasiz, yana bitta bossangiz minus chiqadi. Chapga yuringiz mana, mana chapga mana. Chapini. Mana shu chapni bosib, bitta minus qilsangiz Netflix yo'q bo'ladi. Bundan keyin mana bunaqa bema'ni ahmoqona bir fahshga botgan narsa chiqib kelmaydi. Rahmat.